Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Sizlarga sarmoyasiz tarzda har soatda bonus olib va o'yin o'ynab daromad ishlaydigan Free Litecoin saytini ko'rsatib o'tgan edim. Bugun esa shu saytimizdan ishlagan daromadlarimizni chiqarib ko'rsatib o'tamiz. Juda ham oddiy saytlar qatoriga kiradi. Har soatda belgilangan miqdordagi bonuslarni olib daromad ishlasak bo'ladi. Avvalgi video roliklarimizda esa qanday qilib daromad ishlash to'g'risidagi barcha kerakli bo'lgan ma'lumotlarni berib o'tganmiz. Ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rib, o'rganib daromad ishlashingiz mumkin. Daromad chiqarishimiz uchun withdraw bo'lim orqali ishlagan daromadimizni chiqarib olamiz. Shuningdek, tekin lotereyalardan ham ishtirok etib siz daromad ishlab olsangiz bo'ladi. Bu yerda qo'shimcha depozit to'g'risidagi ma'lumotlarni ham taqdim etib bormoqda. Ya'ni o'zimizni kashlok manzilimizni yozib qo'yamiz, profil bo'limini tanlab o'tamiz. Bu yerda esa barcha ma'lumotlarni taqdim etmoqda. Kashlok manzilimizni mana shu bo'limga yozib qo'yamiz. Ishlagan daromadingizni Binance va shuningdek TrueWallet va boshqa hamyonlarga chiqarib olishingiz mumkin. Yuqorida ta'kidlab o'tgan kashloklarim barcha miqdordagi daromadlarni qabul qiladi. Bu yerdan Change Litecoin Withdrawal Address tugmasini tanlab o'tamiz. Ya'ni kashlok manzilimiz o'zgardi. O'zgargandan so'ngra elektron pochta manzilimizga tasdiqlash to'g'risidagi ma'lumotni jo'natadi. Kashlok manzil bizniki ekanligini tasdiqlashimiz kerak. Kuzatishingiz mumkin, mana shu ko'rinishda ma'lumot kelib tushdi. Bu yerdan Confirm Withdrawal Address Change tugmasini tanlovchimiz bilan o'sha saytga bizni yuboradi va ma'lumot tasdiqlangandan so'ngra o'sha manzilga daromadimizni chiqarib olishimiz mumkin. Bu yerda ta'kidlab o'tmoqda, muvaffaqiyatli ravishda kashlok manzillarimiz o'zgardi. Endi esa asosiy sahifamizga kirib olamiz. Daromad chiqarishimiz juda ham oddiy. Buning uchun withdraw bo'limini tanlab o'tamiz. Hisobimizdagi daromadni ham kuzatishingiz mumkin. Endi esa pastki bo'limga tushamiz. Bu yerda esa qancha miqdordagi daromadlar chiqarib olish to'g'risidagi ma'lumotlarni o'zi ta'kidlab o'tmoqda. Minimal qancha miqdordagi daromadlar chiqarib olish va komissiyaga oladigan narxlarni ham taqdim etadi. Mana shu Past All Funds tugmasini tanlovchimiz bilan barcha ma'lumotlarni o'zi ko'rsatib beradi. Qancha miqdorda komissiyaga olishi va bizni hisobimizga qancha miqdorda tushib kelishini ham o'zi ko'rsatib bermoqda. Withdrawal Litecoin tugmasini tanlovchimiz bilan daromad hisobimizga tashlab beriladi. Bu yerda kuzatishingiz mumkin. Ya'ni mana shu miqdordagi Litecoinlar bizni Binance hamyonimizga tashlab berish uchun jo'natildi. Daromad turli vaqtlarda hisobiga kelib tushadi. 24 soat ichida uzoq bilan hisobimizga kelib tushish kerak. Daromad kelib tushgan natijani ham ko'rsatib o'tamiz va Telegram kanalimizda ham ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Litecoin kurs qancha bo'layotganligini ko'rsatib o'taman. Hozir desa 1 Litecoin 107 dollarni tashkil etmoqda. Chiqarishga qo'ygan daromadimiz deyarli 15 daqiqa ichida hisobimizga kelib tushdi. Kuzatishingiz mumkin qancha miqdorda chiqarishga qo'ygan miqdorimiz ko'rsatib berilgan. Binance hamyonimizga tushib kelgan, buni ham ko'rsatib o'taman. Va shuningdek asosiy sahifani kuzatadigan bo'lsak, barcha chiqarishga qo'ygan miqdorlar o'zgarganini kuzatishimiz mumkin. Asosiy sahifaga mana kuzatishingiz mumkin, daromad tushib kelganligi to'g'risidagi ma'lumotni ko'rsatib o'tmoqda. Miqdorlarni ham kuzatishimiz mumkin, qancha miqdorda chiqarishga qo'yganmiz va qanchasi hisobga kelib tushgan. Bu yerdan kashlok bo'limi orqali ham Litecoinni o'zini tanlab kuzatishimiz mumkin. Ya'ni daromadimiz mavjud bo'lgan valyutalar asosiy birinchi ro'yxatlarga ko'tarilishda davom etadi. Bas bo'limga tushamiz. Bu yerda LTCni kuzatishingiz mumkin. Yuqori bo'limga ko'tarilgan mana daromadlar hisobga kelib tushganligini bu yerdan ham tasdiqlashimiz mumkin. Video rolik yoqqan bo'lsa, videoga bittadan like tugmasini bosib qo'yamiz. Litecoin va Ethereum shuningdek Bitcoin ishlaydigan video roliklarimiz kanalda bor. Kuzatishda davom eting.